СПИДmi? Ha. Axir bu haligi yo'l bilan emasmi? Otasi, bu nima deganingiz? Yo'q. Yoki birortasi bilan? Yo'q. Unaqa emas. Tavba qiling. Parini unaqa odati yo'q. U judayam yaxshi ayol, pokiza, iymonli ayol. Mana biz guvohmiz. Alloh guvoh. Bo'lmasa men bu yerga guvohlik uchun kelmasdim. Yonini olib kelarmidim? Bo'lmasa qanday qilib? Menga tushuntirib beringlar unda. Yo meni aqlim yetmayaptimi? Yo'q, hozir tushuntirib beraman. Bir bemorga ukol qilayotgan paytda qonli igna qo'liga kirib ketibdi. To'satdan. Bir martalik qo'lqop bor-ku. O'shani kiymaganmiding? Kiyganman. Ayrim bemorlar shunaqa asabiy bo'lishadi.